Keyin iloji bo'lsa joyning narxlaridan bilib, Beruniyda zo'r tochkada joylashgan. Bu anda bu birinchi joyimiz zo'tilgan. Ustlari ham polistirol lombaz bilan chiroyli etib. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bugun Beruniydamiz. Beruniyda ko'rib turganlaringizdek 8 dan kottejimiz bor. Shuning ustini polistirol lombaz bilan qoplab turibmiz. Hozir sizlarga bir qator bo'lib turgan ishlarni keyin bu joyimizni plan ham ko'pchilikga qiziq. Zo'r etib solingan planlardan danışib chiqamiz. Keyin iloji bo'lsa joyning narxlaridan bilib, agar qiziq bo'lganlar bo'lsa, bemalol joy egalari nomerlarini qoldiramiz, telefonlashib kelib ko'rsangizlar ham bo'ladi. Beruniyda zo'r tochkada joylashgan. Bu yerda metan yanında Gevhardan restoran bor. Shuning yonida joylashgan kottejlarimiz. Hozir bir qator ish jarayonlari bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Obunachilar, bunda kottejlarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu oxiridagi bloklari, har bir blokda 2 dana xonadan joylashgan. O'zini alohida garajini ega. Bu yerda bu xonadonning garaji, bu yerda yana bir xonadonimiz garaji. Bunda katta yo'l, ko'rib turganlar bo'lsangiz, katta yo'l. Bu shaharning ichidan chiqib, bu yerdan Quruqdan Sultonboyning yo'lidan qo'shilib ketadigan yo'limiz. Kandan 1, 2, 3, 4 dana kottej, 8 dana xonadon. Bu yon tarafdan xuddi shunday 8 dana xonadonimiz joylashgan. Bu yerda qilib turgan ishimiz biza polistirol lombaz bilan pulni hamma shu 16 dana joydan ustini qoplab berganmiz. Bugun xudo xolasa ishimizning oxirgi kuni, ishimiz ham tugab qoldi. Hozir bir qator jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Bunda ko'rib turganlaringizdek polistirollarimiz, keyin yanında sementlarimiz aralashtirib, chiroyli etib ustalarimiz ishlab turibdi. Bu yandan kesib turibdi. Shlanka yordamida yuqori, hozir yuqorilanan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Obunachilar, joyimizdan eng birinchi qismga chiqib oldik. Yine yuqoridan ko'rinishi bu kottejlarimizni ko'rib turgan bo'lsangiz, polni polistirol lombaz bilan qoplangan, ya'ni qatqandan keyin shunday chiroyli ko'rinishga keladi. Bu joylarimiz polni bitgan. Keyin buni orqasida yine 2 etajli kottejlar polni solinib turibdi. Bu ko'rinib turgan katta yo'l polni shahri. Bu yon tarafimiz shahar, Beruniy shahri. Bu yanlar yine meydanlık. Şimdi tinchgina joydan uyalamanda sizlar. Zo'r lekin. Bunda ustalarimiz ishlab turibdi. Mana shifning ucuna chiqib oldi. Sizlarga yaxshi ko'rinsin deb. Şimdi shlanka yordamida kelib quyilib turibdi. Shu ozgina joy qoldi. Hozir shuni bitirsak, yetti shu bilan bir 1500 kvadratimiz bitadi. Mashunda mahsulotlarimiz ham yotib turibdi. Mabodo yetmay qolsa, mashinadan olib ishlataveramiz buni. Bu birinchi joyimiz zo'tilgan. Bunun ishlari tayyor turibdi. Bu yangilar ham bahasa remont yetib turibdi. Bu tekizdan ishlari lombazimizni. Hozir pastga tushgan bir qator lombaz quyiliqlarini olib beraman. Keyin shu joyimizning ishlarini ham bir qator ko'rsatib beraman sizlarga. Bunda uchakimizning yuqori qismini shunday etib polistirol lombazlarimiz boshda bir qator shlankalar yozib chiqiladi, keyin ustidan tekizlanadi. Shunday chiroyli bo'lib chiqadi. Tarkibi polistirol, sement va o'zim maxsus qo'shimchalari bor. Hozir mustahkamligini ham bir qator ko'rsatib o'taman. Qalinligi 5 sm dan boshlanadi, kami vani ketaveradi 7, 8 ta 10 sm dan. Bellar oli toza quyilgan, vanlari qurigan. Yani o'tishni hozir yo'lini topamiz. Bu ham qurigan tarafdan o'tib oldik. Yine shunday mustahkam bo'lib chiqadi ko'rinishlari. Oqshom quyilgan bu yon taraflari bugun toza quyilib turibdi. Hozir pastda joyimizni planirovkalaridan bir qator ko'rsatib o'taman. Videoni yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang. Keyin undan ham qiziq videolarni qo'yib boramiz xudo xolasa. Obunachilar, bu joylarimizni fasad qismi ko'rib turganlaringizdek chiroyli bo'lib, troytillar qilingan, keyin bazalt bilan ham utlina etilgan bu joy. Polni 4 davraki, ustlari ham polistirol lombaz bilan chiroyli etib utlina qilingan. Bu yon taraf garaj, ichonlama hozir yine beton mishalka yordamida stiyashka turibdilar. Stiyashkalar ham tekiz chiroyli bo'lib keldi. Hozir ichkarilarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Narxlarına keladigan bo'lsak, joyimizning narxi 535 milliondan ekan, lekin ichkarining remonti girmaydi bu pullar. İchkarilarni o'zingiz remont etib olasizlar, yo bo'lmasa kelishilgan narxda remont qildirsangizlar ham bo'ladi. Bu yer obrazisi uchun, ya'ni shunday chiroyli etib remont qilinib turibdi. Bu giraverish, yine zali, bu yana tezorasini qadimiy ramka tashalgan, bu yanlar ham chiroyli etib ishlanib kelayotir. Eshiklar ham zo'rindan qo'yilgan. Bu yanda yine bir kichkina zalonunda ishlatsam bo'ladi, yo bo'lmasa spalnya etsam bo'ladi. Bunda yana bir spalnisi bor, yine 2 dana spalni. Bu yon tarafında ko'chaga chiqadigan xoti, bu yana oshxona. Arka tarafında kichkina o'zini
bağı bax. Durallarızdır. Son işi panellərəm koyub bərlədirdi. Yönəgəsi. Cayın son işi panellərəm koyub bərlədi. Bir yan tərəf aşxana, bir yanda yenə bir spalni işi, bir yanda sanuzeli. Sanuzelilərin, çırayləti, kafelərin, basit yatırlar. Şunda opşi 3 dənə spalni, bir dənə zal. Taza ailələrə zor, kompakt caylaşqan. Birini kvadratları, hər biri cayonun üzü 150 kvadrat, cayı isə 100 kvadratdan caylaşqan. Hörmətli tamaşaçılar, şu bilən videomuzun yekünlüyümüz video yaqqan olsa, like və podpisiya basıb qoşun işdən çıxarmam. Keyingi videolarda görüşüncə sağ olun, salamat olun.